Assalomu alaykum. Yurtimiz hamda dunyoda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing. Bugun dasturimizda 5 tashabbus, 5 imkon. Yoshlar ittifoqi respublika sardorlari kengashi saylovi o'tkazilmoqda. O'zbekiston mintaqaviy xavfsizlik va global o'zgarishlar yo'lida. Innovatsion ko'chma ipak qurti qurtxonasi ochildi. O'zbekiston bo'ylab sayohat qildi. Boshlang'ich sinf o'quvchilari Buxoroga sayohat qilishdi. Sergeli tumanida er-xotin o'z farzandini vahshiylarcha o'ldirdi. Shu va boshqa xabarlar bugun yangi davr ijodiy jamoasi e'tiborida bo'ladi. Farzand eng buyuk ne'mat. Ota-onalik esa yaratgan tomonidan in'om etilgan buyuk maqomdir. Dunyoda qanchadan qancha oilalar farzandga zor. Ba'zilar esa mana shu maqomning ulug'vorligini his etmagan holda uni oyoq osti qiladilar. O'z farzandiga azor yetkazadigan ota-onani tasavvur qilish mumkinmi? Uning umriga zomin bo'lishini-chi? Poytaxtimizda sodir bo'lgan mudhish voqeada murg'ak bola urib do'pposlangan, keyin o'choqda yoqilib, so'ng Chirchiq daryosiga yoqizib yuborilgan. Mazkur jinoyatda qizaloqning ota-onasi gumonlanmoqda. Voqea tafsilotlari dastlabki lavhamizda. Toshkent shahar prokuraturasi matbuot xizmati xabar berishchi joriy yilning 4-oktyabr kuni qizchaning ota-onasi huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilib, 5 yoshli qizi Bektemir tumanida joylashgan Kompas savdo majmuasida yo'qolib qolganini ma'lum qiladi. Toshkent shahar prokuraturasi hamda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tergov tezkor guruhi tuzilib, qizchani topishga qaratilgan harakatlar amalga oshirilgan. Tergov tezkor guruhi tomonidan qizchaning onasi va o'g'il otasining ko'rsatmalari shubha ostiga olinib, qizcha bir sutka mobaynida topilmaganligi sababli qizchani qotillik qurboni bo'lganligi tusmoli asosida zudlik bilan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismi qotillik jinoyat alomatlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Olib borilgan tergov tezkor harakatlar natijasi aniqlanishicha 2019-yil 25-oktyabr kuni kech soat 3:00 er-xotin Sergeli tumanidagi ijaraga olingan yashash xonadonida spirtli ichimliklar iste'mol qilib, mast holatda qizchani urib do'pposlab qasddan o'ldirganlar. So'ngra jinoyatini yashirish va jazodan qutulib qolish maqsadida murdani yo'qotish paytiga tushganda, shunda ular tong sahar soat 5:00 murdani yo'l sumkasiga joylashtirib, Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidagi ijaraga olingan dala hovliga olib borib, u yerdagi o'choqda murdani yoqib yuborishgan. So'ngra murda qoldiqlari va suyaklarini qopga solib, Chirchiq daryosiga tashlab yuborishgan. Shundan so'ng ular huquqni muhofaza qiluvchi organlarga murojaat qilib, qizini bedarak yo'qolganligini sahnalashtirganlar. Hodisa sodir bo'lgan joyni ko'zdan kechirish vaqtida qizchaning murda qoldiqlari suvdan topilib, ashyoviy dalil tariqasida olingan. Mazkur holat yuzasidan qizchaning ota-onasi jinoyat ishida ayblanuvchi tariqasida ishtirok etishga jalb qilinib, ushlanganlar. Aniqlanishicha, er-xotin qonuniy nikohda emas, shar'iy nikoh bilan yashab kelishgan. Bundan tashqari, ularning yana 2 nafar voyaga yetmagan farzandlari ham bor. Er-xotinning bundan tashqari yana 1 yosh va 2 yosh farzandlari mavjud bo'lib, ular vasiylik va homiylik organlari orqali ayolning onasiga vaqtincha qarab turishlik uchun topshirilgan. Ayni vaqtda Toshkent shahar prokuraturasi o'tovoq jinoyatlar tergov qilish bo'limi tomonidan dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Berilgan ma'lumotlarga ko'ra, mazkur qotillikning sababi ichkilik tufayli deb aytilmoqda. Ayol mast holda bo'lsa ham o'z farzandining joniga qasd qilishi mumkinmi? Axir ayol uchun farzandli bo'lish ulkan baxt emasmi? Biz yana mavzuga qaytamiz va tafsilotlar haqida xabar beramiz. Davlatimiz rahbari tomonidan belgilab berilgan 5 muhim tashabbus ijrosini ta'minlash maqsadida poytaxtimizda O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi tomonidan respublika sardorlar kengashi saylovi o'tkazilmoqda. 5 tashabbus, 5 imkon shiori ostida tashkil etilayotgan saylov doirasida Kamalak respublika sardorlari forumi bo'lib o'tdi. Tafsilotlar bilan Dildora Sadullayeva tanishtiradi. Chunki
Mamlakatimizda iqtidorli, tashabbuskor, har tomonlama izlanuvchan yoshlar hamisha rag'batlantirib kelinadi. Bolalarni kichik yoshligidanoq tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash va ularga imkoniyatlar yaratib berish esa kelajakda yaxshi samara beradi. Kunigacha ana shunday iqtidorli, jamiyatning faol yoshlarini birlashtirgan Kamalak Respublika Sardorlar forumining tantanali ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Unda millionlab o'quvchilar orasidan saralab olingan tengdoshlariga o'rnak va yetakchi bo'lishdek mas'uliyatli vazifaga loyiq topilgan bolalar ishtirok etdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar sardorlar tashabbuskor, fidoi, ijodkor bo'lishi, qiyinchiliklardan qo'rqmasdan faqat olg'a harakat qilishi lozimligi yuzasidan tavsiyalar berishdi. Biz sizlar bilan O'zbekistonning eng oldi lokomotivlari, prezidentimizning yonlaridagi ularning kamarbastalari bo'lishimiz kerak. Buning uchun faqatgina bilim, sog'liq va o'z imkoniyatlarining qanchalik chegarasizligini anglash kerak. Forum davomida Respublika sardorlar faoliyati sarhisobi bo'yicha ma'lumotlar ham taqdim etildi. Yoshlar yetakchilari, turli hududlardan kelgan sardorlar ham so'zga chiqib, tizimdagi yutuqlar bilan birga muammo va kamchiliklarga to'xtalib o'tishdi. Ularning kelajakdagi rejalari, yangi loyihalar haqidagi tashabbuslari esa yig'ilganlarda katta taassurot qoldirdi. O'zim Navoiy viloyatidan 72300 nafar sardorlar ichidan saralanib, ushbu go'zal Toshkent shahriga yetib keldik. Aynan men hozirgi kunda Navoiy viloyat sardor kengashi raisi, ya'ni ittifoq sardoriman. Ushbu respublika sardori bo'lishim uchun men alohida tayyorgarliklardan o'tib, mana hozir o'zim saylovoldi dasturimda AM Capital nomli loyiha bilan ishtirok etishni o'z oldimga maqsad qilganman. Ushbu AM Capital loyihasi istedodli yoshlarni yana qaytadan kashf qilish, ularni aynan joylardagi o'zini istodini chiqara olmaydigan yoshlar bilan ishlashni o'z oldimizga maqsad qildik. Samimiy muloqot so'ngida ishtirokchilar Amir Temur nomli gologramma spektaklini ham tomosha qildilar. Dildora Sadullayeva, Ismoil Rahmatov, Yoshlar. O'zbekiston Yoshlar Ittifoqi Markaziy Kengashi tomonidan o'tkazilayotgan Yosh kitobxon tanlovining respublika bosqichi ishtirokchilari bilan tanishtirishda davom etamiz. Tanlovning 20-30 yosh toifasida g'oliblikni qo'lga kiritgan navoiylik Nazokat Jabborova Kosonsoydagi 39-chi umumta'lim maktabida ona tili va adabiyoti fanidan o'quvchilarga saboq bermoqda. Hozirgi lavhamiz yosh muallimaning faoliyati haqida. Kosonsoy tumanining Bosh Amol mahallasida tug'ilgan Nazokat bolaligidan jurnalistikaga qiziqqan. Buning uchun ko'p kitob o'qish kerak. Qolaversa onasi Manzura Haydarova ona tili va adabiyot fanidan o'qituvchi bo'lgani bois ham adabiyotga alohida mehr qo'ygan. Onasining eslashicha hamma qizlar o'yinchoq, qo'g'irchoq so'rasa, Nazokat kitob olib berishlarini so'rardi. Maktabni tamomlagach Toshkentdagi Yunusobod xorijiy tillar akademik litseyda o'qib yurgan kezlari ilk she'rlari, maqollarini chop ettirdi. Kitobni sevishi, o'qib o'rganishi natijasida turli tanlovlar g'olibiga aylandi. Zero kitob uning hayotida alohida o'ringa ega. Mimi do'st, bilimini mustahkamlovchi, ma'naviyatini yuksaltiruvchi vosita. Ota-onam qaysi kitobga mehr qo'ysam, o'sha kitobni topib olib kelishga harakat qilishardi. Yoshligimdan kitobga mehrim baland o'sgan. Mani o'ylayman, kitobdagi har bir tasavvur voqealar mani hayotimdagi qandaydir ustoz vazifasini bajardi. So'z boyligimni oshirishga yoki o'zimni qanday insonlar ortida qanday qilib tish madaniyatini ham o'rgatishda kitobni hissasi katta deb o'ylayman. Nazokatning yana bir hobbisi bor. U rasm chizishni yoqtiradi. Chizganlari esa asosan o'qigan asarlari qahramonlardir. Tarixiy va fantastik adabiyotlarni ko'p o'qigani bois, ijodiy ishlarida tarixiy shaxslar, fantastik olamni kuzatish mumkin. Adabiyot meni tarbiyalaydi desam yanglishmayman. Ilk bora qo'limdagi o'sha kitob ochganimda ilk bora birinchi ertak qahramonining suratini ko'rib qolganman va aynan mana shuni qog'ozga tushirishga harakat qilardim. Shundan keyin sekin-astalik bilan rasmchilikka qiziqishim paydo bo'la boshladi. To'g'ri professional rassom emasman yoki ranglarni to'g'ri foydalana olmasligim mumkin. Shunchaki asarlarni o'qiganimda yozuvchilar tasvirlab bergan voqealarni, qahramonlarni aks ettirishga juda harakat qilaman va aynan mana shunga qiziqaman. Maqsadim shunchaki bir asar yozsam, bir buyuk yozuvchi bo'lsam, Xudo xohlasa, o'sha yozilgan asarlarimga ta'rif keltirib, o'sha suratlarni chizish niyatim bor. Ayni paytda Nazokat Kosonsoydagi 39-chi umumta'lim maktabida ona til va adabiyot fanidan o'quvchilarga saboq bermoqda. Darsdan bo'sh vaqtlari yosh kitobxon to'garagi faoliyatini yuritadi. O'quvchilarni kitob o'qishga undaydi, turli tadbirlar, kechalar uyushtirib, yigit-qizlarning iqtidorlarini ro'yobga chiqarishlariga ko'mak beradi. Bu qizimiz o'zini kitob sevarligi bilan yoshlarga jon kuyarligi bilan alohida ajratib turdi. Buni hech qancha vaqt o'tmasdan turib bu qizimiz uje ona telefoniga fidoiylikni ko'rsatib, yoshlarga saboq berib kelmoqda. Bu kitob sevarlar jamiyati tashkil qildi maktabda, turli xil tadbirlar tashkil etdi.
Şimdi biz bu kelgüsüde bu kızımızga şu Respublika tanlığında ham hakırlı onlarla ilgileşir, tırgadaşımız. Nazokat yapon, ingliz, tojik tillarini mukammal biladi. O'qib o'rganishdan, izlanishdan charchamaydi. Kelgusida yetuk jurnalist bo'lish orzusi uni shu yo'ldan yetaklamoqda. Yosh kitobxon tanlovining viloyat bosqichida 20-30 yosh toifasida g'olib bo'lgan qahramonimiz ezgu maqsadlar yo'lida harakat qilmoqda. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar. Toshkent davlat iqtisodiyot universitetida poytaxtimizdagi ko'p qavatli uy va ijtimoiy obyektlarning kuz-qish mavsumiga tayyorgarligi yuzasidan yig'ilish o'tkazildi. Unda joriy yilda amalga oshirilayotgan ishlar, muammo va kamchiliklar yuzasidan fikrlar bildirildi. Hozirgi lavhamiz shu xususda. Kuz fasli kirib kelishi bilan atmosferada o'zgarish bo'lishi tabiiy. Bu esa o'z navbatida qish fasli uchun tayyorgarlik ishlari haqida qayg'urishga sabab bo'ladi. Ko'p qavatli uylar va ijtimoiy obyektlarning mavsumga qanchalik tayyor ekani albatta nazoratdan o'tkaziladi. Tashkil etilgan yig'ilishda ham ayni shu xususida so'z bordi. Xususan joriy yilning o'zida Uchtepa tumanidagi 546 muammodan 313-tasi o'z yechimini topgani, shunday bo'lsa-da 66 turar joy majmuasidagi liftlar yangisiga almashtirilmagani aytib o'tildi. Ushbu muammo va kamchiliklar yuzasidan Uchtepa tuman hokimi tushuntirish berdi. Bugacha 25 km yo'lda asfalt qo'yildi, 14 km sovuq suv, 8 km yaqin suv katta kichik diametrdagi quvurlar almashtirildi. Vaholanki 3-4 tumanini faqat bog'chalar kesimida oladigan bo'lsak, bizning taqdirimizda o'sha bog'chalarimizga ajratiladigan, ya'ni har yilda investitsiya dasturiga kiradigan bog'chani 3-4 tumanida doimiy oxirgi 5 yilda bittadan Yig'ilish davomida Uchtepa tuman hokimligi tomonidan yo'l qo'yilgan kamchiliklar hamda oxirigacha bajarilmagan ishlarni nihoyasiga yetkazish borasida topshiriq va vazifalar berildi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasidagi demokratik institutlar, nodavlat tashkilotlar, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari qo'mitasi tomonidan jamoatchilik nazorati to'g'risidagi qonunni takomillashtirish mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Muxbirimiz xabar qiladi. Qayd etilishicha davlat organlari va ularning mansabdor shaxslari zimmasiga qonun bilan yuklatilgan vazifalarni qay darajada bajarilayotgani ustidan nazorat aynan jamoatchilik tomonidan olib borilishi muhim ahamiyat kasb etadi. Ayni jihatdan davra suhbatida jamoatchilik nazorati to'g'risidagi qonunni takomillashtirish bo'yicha fikr-mulohazalar bildirilar ekan, aslida jamoatchilik nazorati kim tomonidan amalga oshirilishi xususida ham ma'lumot berildi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari, fuqarolarning o'zini-o'zi boshqarish organlari nodavlat, notijorat tashkilotlari hamda ommaviy axborot vositalari hisoblanadi. Bundan tashqari qonunda shunaqa bir norma kiritilganki, jamoatchilik nazorati turli demak davlat organlari huzurida tuziladigan jamoatchilik kengashlari va komissiyalar tomonidan ham amalga oshirilishi mumkinligi belgilangan. Ma'lum qilinganidek, prezidentimiz tomonidan bu borada xalqaro hamjamiyatda keng qo'llanilayotgan jamoatchilik nazoratining yangi shakllarini joriy etish, shuningdek har bir davlat idorasida jamoatchilik kengashlarini tuzish masalalari qo'yildi. Xorij tajribasini o'rganishlari shuni ko'rsatmoqdaki, haqiqatan ham shunday yangi shakllar bor. Bu shakllardan bittasi bu xalq huquq tashabbusi. Bu shakl Amerika Qo'shma Shtatlarida, G'arbiy Yevropada, Sharqiy Yevropa mamlakatlarida keng tarqalgan. Uni o'zini shart-sharoitlari milliy xususiyatlarga qarab turib belgilangan. Misol uchun agar bizni respublikamizni oladigan bo'lsak, 14 ta hududdan aytaylik 4 dan 1 qismini kengashlarning tashabbusi bilan xalq ko'targan loyiha olib chiqiladigan bo'lsa, qonunchilik palatasi uni ko'rib chiqishi kerak bo'ladi. Va ko'rib chiqqandan keyin parlament o'zini qarorini qabul qiladi. Bu taklifni qabul qilish, qabul qilmaslik yoki unga muqobil bo'lgan loyihani kiritish orqali. Mana bu yerda xalqni davlatni boshqaruvda, davlat siyosatini amalga oshirishda bir ishtirokini belgilovchi yana bitta mexanizm shakllanyapti. Aytilishicha, bugungi kunda internet muhokamalari, ayniqsa petitsiya, ya'ni jamoaviy murojaat institutlaridan jamoatchiligimiz juda faol foydalanmoqda. Fuqarolar tomonidan har bir huquqbuzarlik fakti bo'yicha huquqni muhofaza qiluvchi organlarga ma'lumot yuborish amaliyoti yo'lga qo'yildi. Muhokamada bu boradagi masalalarni ham qonunda mustahkamlab qo'yish lozimligi qayd etildi. Tadbirda qatnashchilar tomonidan bildirilgan taklif va tavsiyalar asosida qo'mitaning tegishli qarori qabul qilindi. Maqsuda Shirinboyeva, Nodir Xolmatov, yoshlar.
O'zbekistonda barcha sohalar qatori ipakchilik, ipak sanoat ham tobora rivojlanib, sohaga innovatsion texnologiyalar tatbiq etilmoqda. Ipakchilik ilmiy tadqiqot institutida O'zbek ipak sanoati uyushmasi va Yaponiyaning Lindos aksiyadorlik korporatsiyasi o'rtasidagi hadiya shartnomasi asosida qurilgan ko'chma qurtxonaning ochilish tadbiridan muxbirimiz reportaji. Ma'lumki, o'zbek ipagi sifati bo'yicha jahonda yetakchi o'rinni egallaydi va uning xaridorlari ham ko'p. Bu borada pillachilik sohasining jadal rivojlanishi, sifatli pilla xomashyosini yetishtirish yo'lidagi sa'y-harakatlarni alohida e'tirof etish joiz. Yildan yilga bu yo'nalishdagi harakatlar yanada jadallashmoqda. Mahsulotlar sifatini ta'minlash, ipak qurti yetishtirishning zamonaviy usullaridan foydalanish, pillakorlarga barcha shart-sharoitlarni yaratib berish yangi imkoniyatlarni vujudga kelishini ta'minlayapti. Ma'lumot sifatida aytib o'tamiz, ayni paytda respublika bo'yicha to'liq talablarga javob beradigan 1012 ikkita pilla qurti korxonalari faoliyat yuritayapti va ularda bir yilda 4 marotaba ipak qurti parvarish qilinmoqda. O'zbek ipak sanoat uyushmasi va Yaponiyaning Lindos kompaniyasi hamkorligida tashkil etilgan mazkur ko'chma qurtxona ham ana shunday harakatlarning navbatdagi namunasidir. Uning ochilish marosimida Yaponiyaning O'zbekistondagi favqulodda va muxtor elchisi Fujiyama Yoshinori ishtirok etdi va bu kabi harakatlar ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlikni yanada mustahkamlashga xizmat qilishini ta'kidladi. Ko'rib turganingiz mana bu bo'yinbog' o'zbek ipakidan tayyorlangan va uning sifati juda yuqori. Demoqchi bo'lganim, ipakchilik sohasi O'zbekiston va Yaponiya o'rtasidagi o'zaro hamkorlik shu kabi sifatli mahsulotlarni yetishtirishda muhim ahamiyat kasb etadi. O'ylaymanki, jarayon shu bilan to'xtab qolmaydi. Hamkorlikda qilinishi lozim bo'lgan ishlarimiz talaygina. Birgina ipakchilik bo'yicha amalga oshirilajak loyihalar ikki tomon uchun ham birdek manfaatli ekanligini alohida e'tirof etishim joiz. Yaponiyalik mutaxassislar tomonidan taklif etilayotgan ushbu innovatsion loyiha ichki harorat va namlikni zamonaviy texnologiya yordamida avtomatik ravishda bir xil me'yorda ushlab turish hamda ipak qurtini parvarish qilish uchun bir qancha qulayliklarga ega ekanligi bilan ahamiyatlidir. Mana bu qurtxonalarda 4 marta yil davomida boqqan holda undan yuqori hosil olish imkoniyatini ham yaratadi. Shundan kelib chiqqan holda aytishimiz mumkinki, mana bu ilm fanda kiritilayotgan yangilik, innovatsiya sifatida buni baholashimiz va mana shu innovatsion qurtxonaning istiqbolda respublikamiz pillachil tarmog'i uchun o'ziga xos tarzda xizmat qilishini va hosildorlik darajasi yuqori bo'lgan, sifat darajasi yuqori bo'lgan pilla navlaridan foydalangan holda mana shu yuqori hosillarga erishish imkoniyatini beradi. Mehmonlar shuningdek ipakchilik ilmiy tadqiqot instituti qoshida tashkil etilgan muzey faoliyati bilan ham tanishdi. O'zbek ipagi va undan tayyorlangan mahsulotlar ularda katta taassurot qoldirdi. O'zbek ipagining sifatini juda yuqori baholayman. Bu yerdagi mahsulotlar ayniqsa mening hayratimni yanada oshirdi. Biz asosan Yaponiyaning o'zida faoliyat yuritamiz va bu bizning xorijda amalga oshirgan ilk ishimiz. Loyihamizning ahamiyati shundaki, u yengil konstruksiyaga egaligidir. Uni xohlagan joyingizga ko'chirib o'tkazishingiz mumkin. O'zaro hamkorligimiz va shu asosda olinadigan sifatli mahsulotlar kelgusi rejalarimizning ahamiyatini belgilab beradi. Tadbir davomida ipakchilik sohasi mutaxassislari va talaba yoshlar ishtirokida uchrashuv ham tashkil etildi. Unda faoliyatning yangicha yo'nalishlari va sohadagi ilg'or o'zgarishlar bo'yicha ma'lumotlar taqdim etildi. Ta'kidlanishicha, ushbu ko'chma ipak qurti qurtxonasi muvaffaqiyatli sinovdan o'tsa, butun respublika miqyosida ommalashtirish rejalashtirilgan. G'ayrat Qurbonov, Asror Ibrohimov, Yoshlar. Mintaqaviy xavfsizlik va global o'zgarishlar kontekstida O'zbekiston Jahon iqtisodiyoti va diplomatiya universiteti xalqaro konferensiyasi va Kompas xalqaro ilmiy loyihasi shunday nomlandi. Shu munosabat bilan poytaxtimizda tashkil etilgan anjumanda Toshkentning mintaqaviy siyosati, yaqin qo'shnilar bilan munosabatlari, mintaqaviy xavfsizlik tizimining barqarorligi uchun yangi imkoniyatlar va istiqbollarni yaratadigan Markaziy Osiyoda keng ko'lamli xalqaro infratuzilma loyihalarini ilgari surish kabi masalalar muhokama qilindi. Xalqaro ilmiy konferensiya xorijning Buyuk Britaniya, Belarus, Tojikiston va Ozarbayjon universitetlari hamkorligida bo'lib o'tdi. Unda ko'pgina Yevropa va O'rta Osiyo davlatlaridan ekspertlar hamda olimlar ishtirok etdi. Bugun O'zbekistonning xalqaro maydondagi o'z o'rni va ahamiyati tobora mustahkamlanib boryapti. Shu o'rinda Markaziy Osiyo, xususan Afg'onistondagi tinchlik uchun shart-sharoitlar yaratish O'zbekistonning tashqi siyosatidagi asosiy yo'nalishlardan hisoblanadi. Bu esa mintaqadagi davlatlar o'rtasidagi har tomonlama savdo-sotiq va texnologiyalarning rivojlanishiga zamin yaratadi. Konferensiyada ishtirok etgan xalqaro ekspertlar bunga alohida urg'u berdilar. So I'm looking forward to seeing a really nice exchange of different ideas from a lot of different countries. Ushbu tadbirdan kutiladigan natija ishtirokchilar o'rtasidagi o'zaro hamkorlik, fikr hamda g'oyalar almashinuvidir. Konferensiya nafaqat Yevro-Osiyo davlatlari, balki Xitoy va Buyuk Britaniya uchun ham muhim hisoblanadi. Unda nafaqat O'zbekistonning Yevro-Osiyodagi o'rni, balki ushbu loyiha ishtirokchilari hisoblangan qo'shni mamlakatlarning roli muhokama qilinmoqda. O'ylaymanki, biz hamkorlikda ko'plab muammolarga yechim topamiz. Shuningdek, konferensiya davomida umumhududiy munosabatlar, davlatlarning milliy manfaatlari va strategik muhitning dolzarb masalalari muhokamaga qo'yildi. Shu bilan
vazirligi O'zbekistondagi sohalarni chuqurlashtirish va uning Markaziy Osiyodagi xalqaro munosabatlarning mohiyatiga ta'siri bo'yicha ko'plab taklif va mulohazalar bildirildi. Ta'kidlash lozimki, bunday konferensiyalar mintaqaviy chorlovlarga va muammolarning yig'intisiga qarshi mintaqadagi davlatlarning milliy manfaatlarini hisobga olgan holda konstruktiv xalqaro kun tartibini ishlab chiqishga xizmat qiladi. Farhod Dilmurodov, Ismoil Rahmatov, Yoshlar. Yoshlar ma'naviyatini oshirish, ularni vatanga muhabbat ruhida tarbiyalash, yurt tarixiga bo'lgan hurmatni yuksaltirish maqsadida O'zbekiston bo'ylab sayohat qil loyihasi yo'lga qo'yildi. Loyiha doirasida Toshkent shahar Yakkasaroy tumanidagi 144-son umumta'lim maktabining boshlang'ich sinf o'quvchilari qadim Buxoroga borishdi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi markaziy kengashi tomonidan qo'llab-quvvatlangan tashabbus sabab ilmga chanqoq, o'z tarixini puxta o'rganishni niyat qilgan yoshlar qadim kent jozibasidan bahramand bo'lishdi. Ochiq osmon ostidagi muzey shaharning diqqatga sazovor joylari bo'ylab sayohatni amalga oshirgan poytaxtlik o'quvchilar ajdodlarimizning buyuk tafakkur sohibi bo'lganini yana bir karra yurakdan his etishdi. Kelib juda ham ko'p ziyoratgohlarni ko'rdik. Boshqa bizga domlalar ular haqida gapirib berishdi va bizga ko'p bilimlarga ega bo'ldik. Shuningdek, O'zbekiston bo'ylab sayohat qil loyihasi doirasida Buxoro shahrida bo'lgan o'g'il-qizlar o'z tengdoshlari bilan uchrashib, ularning qiziqishlari va intilishlari, iqtidor va salohiyatlari bilan yaqindan tanishdilar. Mazkur tashrif yoshlikdanoq do'stona aloqalar shakllanishiga, ularning o'zaro hamfikr holda katta marralar sari ildam odimlashlariga ham zamin yaratdi desak hech mubolag'a bo'lmaydi. Dasturimizni sport xabarlari bilan davom ettiramiz. Saudiya Arabistonida 2020-yilda o'tkaziladigan 19 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi Osiyo chempionatining saralash bahslari boshlandi. O'zbekiston terma jamoasi F guruhida birinchi o'yinni hindistonlik futbolchilarga qarshi o'tkazib, 2-0 hisobida ishonchli g'alabaga erishdi. Shu kuni terma jamoamizning gollariga Ulug'bek Hoshimov va Muzaffar Olimjonov mualliflik qildi. Otabek G'ulomxo'jayev shogirdlari guruhdagi ikkinchi uchrashuvni Afg'oniston terma jamoasiga qarshi o'tkazadi. Ertaga Mo'g'uliston poytaxti Ulan-Bator shahrida boks bo'yicha 2001-2002 yillarda tug'ilgan yoshlar o'rtasida Osiyo chempionatiga start beriladi. Musobaqada O'zbekiston terma jamoasi ham ishtirok etadi. Ayni vaqtda terma jamoamiz ertangi janglarga puxta tayyorgarlik ko'rmoqda. Osiyo chempionatida o'g'il bolalar 10 vazn toifasida bahslashadi. Qizlar esa 8 ta vazn toifasida ringga chiqadi. O'zbekistonlik bokschilar barcha vazn toifalarida g'oliblik uchun kurashadi. Osiyo chempionati 18 noyabrga qadar davom etadi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi lavhada Yoshlar teleradio kanali o'z taqdimlarini davom ettiradi. Birozdan so'ng avtopatrul ko'rsatuvini tomosha qilishingiz mumkin. Hozircha xayrlashamiz. Omon bo'ling.